Assalomu alaykum hammaga. Bugun open case обзор ni qilamiz. Buldurov nimaligini tushunmaganlar uchun bu Buldurov sayti, pul tiqib 100 gacha olsanglar bo'ladi. Omadinglarga bog'liq bu. Ko'p videolar bor. Bu yerda har xil davlatlardan pul solsanglar bo'ladi. Mana bu yerdan keyin pul tushirishni bilmaganlar bu yerda pul tushirsanglar bo'ladi. Masalan, 15 ming so'm. 15 ming so'mga 95 bulkon beradi bu. Keyin bu yerga o'zlaringni LB promokod kiritib 20% chegirma qilsanglar bo'ladi. Keyin unga sizlarni pullaringga 20% qo'shimcha pul qo'shiladi. Mana sizlarni openga boshlaymiz. Ana sekin openga sizlarni boshlab yuboramiz mana. Sekin ehtiyot bo'lib, mana sekin 3-4 ta qilib taktikalar qilib 3 tal ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Shu videoda kommentida eng ko'p like yig'gan kommentga 60 UC podarka bo'ladi. Komment qoldiringlar, esingizda. Telegram kanalimda promokodlarni tashlab boraman. Telegram kanalimga o'tib olinglar. Telegram kanalim silkasi profilda. Mana shu videoda eng ko'p like yig'gan kommentga 60 UC podarka qilamiz. Bu yerda pastroqni ochamiz. Omad mashinasini ochib ko'ramiz bittalik. Mayli ber. O, kaska, nechi kim bu? O, 111. Normalniy, normalniy. Buni olib qo'yamiz. Ichini kabinetga. Keyin kesga turadi u. Endi normalniy, normalniy. 37 talikni ochib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana mashinadan beri bor. Qo'lqop nechi u? Qo'lqop cho'ta past. Yedirdi bu. Pastroqga tushamiz. Mana kesib bitta ochib ko'ramiz bolalar. Sizlarga 60 UC'ni olib qo'yaylik hozir mana 111 ta bulkoin necha olamiz uni? Bile kaska to'xtaganda yaxshi edi, kaska normallik edi, bile 100 ekan kaskadan o'tib ketib qoldi. Yana aytib ochamiz buni. Jalla bu kaska ham normallik edi, jalla. Yana aytib ochamiz, ikkita bermadim, shunisi bera oladi bolalar. Ko'p ehtimol bilan. O tundan keyingi jallat. Mana bitta propust bilan ochamiz. O 49 mana bitta normalni berdi. Bundan chiqamiz. Eslicho, komment yozib qo'yinglar, eng ko'p like yig'gan kommentga 63 podarka qilamiz. Bundan bitta ochib ko'raylik. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Bile. Ikkitali ochamiz. 33 bulkonimiz qoldi. O 74. 108 bulkon qoldi bolalar. Pastroqni ko'raylik, qanday keslar bor ekan yaxshiroq. Mana shu somsani bitta ochib ko'raylik-da. Mana shu somsa ham normalni beradi. Bo'lindi. Davay somsa. Sen qutqarib qolasan. Yana bitta ber normalni. Bitta normalnisan ber endi buldurib bilar. Bitta ochaylik yana bundan keyin chiqamiz. Bitta berish kerak. Ana kaskadan o'tib ketganini qaranglar. Bitta propust bilan. Va jalab yedirib tashlalik bolalar. Mayli, 63 necha olamiz. 63 necha olaylik. 63 necha qo'yaylik sizlarga bolalar. Mana sizlar uchun 63 necha qo'ydik. Sizlarga turadi bu. Sizlarga turadi. 63 sizlarga turadi mana. 63 sizlarga olib qo'ydim bolalar. Komment yozib qo'yinglar sizlarcha. Bu 24 nima qilamiz? Biz 24 ni bu yerdan ko'paytirishga harakat qilamiz. Erta ko'paytirishga harakat qilamiz. Bola, ko'chadaman, ovozlarga e'tibor qilmaysizlar. Ikki, ikki, ikki. Yipanga olsa yuguryapti. Ochib ko'ramiz. Mo'gimniki. Vaysga kichkinaligida. Ayog'ing bilan yugurtasan o'zi. Ayog'ing yo'qchi. Bolalar, shunaqa qilib ochyapmiz, xullas. Alomi. Ey, olib kelmayapti. Bolalar, ovozlarga e'tibor qilmaysizlar, jallab kuydirdi. Yetib ko'ramiz. A, yedirdi. Buni ochib ko'ramiz. Gel, bosh, gel, bosh. Oz, bolalar. Bola, yedirib yubordi, mana bu cho'p yedirib yubordi. Bolalar, sizlarga 63 yechib qo'ydim. Sizlar Telegram kanaliga o'tib olsanglar, o'sha yerda ham promokodlar tashlab turaman. Telegram kanalim ссылка si profilda. Nima qilib tursanglar, komment yozsanglar, 63 g'olibni aniqlaymiz. Eng ko'p layk yig'gan odam. 5000 keyin. Mana bolalar, 31 qoldi, jalla. 31 ni 31 yozib ochamiz, bilasizlar. Keyin ochamiz. Kesbas. Baraba o'ynaymiz. Bor balanski baraba o'ynaymiz. Qocha qoldi 10 minus. Barabanda yashilga yetganmiz, bolalar. Oxiri. Oxiri pul bulkoylarimiz, bolalar. Bolalar. Oxiri. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasam ko't bo'ldi. Pulimizga 63 gacha oldim, sizlar uchun o'zi tikkandim bu pulni. Qancha buni oldik? Давай, bitta sharmanda qilma. Mayli bolalar, pulimizga uxladik. Sizlarga 63 yechib qo'ydim. Telegram kanaliga o'tib olinglar, eslicha bolalar. Videoni chiqaraman, bugun xohlasa. Keyin komment yozinglar, qaysi sessiyaga ochay. Rahmat hammaga. Obuna bo'lib qo'yinglar kanalga.